Moskva hamda Moskva oblasti va Sankt Peterburgdagi hamyurtlarimizga 10 yillik stajiga ega ishonchli dokument xizmatlarini taklif qilamiz. Registratsiya va uni продление qilish, трудовой договор, уведомление, справка lar, проверка bazalar xizmatlari mavjud. Muhim eslatma: Amina ilovasi to'liq ishlamaganligi sababli registratsiya qilmaganlar zudlik bilan ushbu xizmatdan foydalaning. Hoziroq ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki WhatsAppdan yozing. Diqqat, tezkor xabar! Samarada reydlardan so'ng 63 nafar migrantning Rossiyaga kirishi taqiqlandi. OMON va migratsiya xizmati xodimlari Samaradagi qurilish maydonchalarida reydlar o'tkazdi. Tekshiruvlar davomida zarur hujjatlarsiz o'nlab chet elliklar aniqlandi. To'rt nafar migrant noqonuniy ishlayotgani, yana to'rt nafari rasmiy ro'yxatdan o'tmagani aniqlandi. Sud bir nafar chet ellikni Rossiyadan deportatsiya qilishni buyurdi. Reydlardan so'ng 63 nafar chet ellikning Rossiyaga kirishi taqiqlandi, yana 16 kishi vaqtinchalik saqlash hibsxonasidan deportatsiya qilindi. Noqonuniy mehnatdan foydalangan ish beruvchilar 8000 rublgacha jarimaga tortiladi va yoki 90 kungacha korxona faoliyati to'xtatib qo'yiladi. Videoni oxirigacha tomosha qiling va gap nima haqida ketayotganligini bilib olishingiz mumkin. O'zbek va tojik migrantlarga ushbu videoni ulashni unutmang. Это патентная система для мигрантов. Надо подумать. Они мечтают превратить мигрантов в рабов вот таким образом. С 1 января 2027 года в России планируется масштабный эксперимент. Его будет проводить Министерство внутренних дел. Сейчас в России действует несколько параллельных механизмов привлечения иностранных работников. Наибольшей критике подвергается патентная система. Она якобы не позволяет государству должным образом контролировать приезжающих в Россию мигрантов. По данным МВД, на конец 2025 года по патенту в России работали примерно 2 миллиона 300 тысяч трудовых мигрантов. Это более 40% от общего числа находившихся на тот момент в России мигрантов. При оргнаборе трудовой мигрант гораздо сильнее будет привязан к работодателю. Это, пожалуй, самое серьезное изменение. Если эту систему внедрят, то даже не придется и документы отбирать, человек просто никуда не сможет уйти. Это просто организованное рабство, ничего кроме. Система эта работать не будет, она провалится, потому что люди будут из рабства бежать, как они всегда. Bu videoni barcha Moskvada ishlaydiganlar ko'rsin. Man reyestrga tushib qolman. Sababini bilgan Saxarovoga keldim. Mana, ko'rishlaring mumkin, Saxarovodaman. Xo'p. Mani bir oy oldin kartamga qanaqadir pul o'tkazma bo'lgan. Unaqa ko'p katta pul emas. Kimdir adashib tashlagan. Keyin telefon qilganda man qaytarib обратно tashlaganman u pulni. Xo'p, hozir shuni hisobidan qanaqadir tekshiruv bo'lib, reyestr tushirib qo'yishgan mani. Hozir kelsam, reyestrni ochtiraman desam, короче, san shubhali operatsiya qilgansan. U boshqa davlatdan tushgan pul, shunaqa bunaqa, lekin man Rossiya kartaga tashlaganman. Mana, bankdan qog'oz olib kelib, anaqa qilganman, ko'rsatdim. Yo'q, baribir qo'limga qog'oz berishdi. 15 kun ichiga chiqib ketdim. Do'stlar, ehtiyot bo'linglar. Shu kim bo'lsa ham, kartalaringga pul tashlasa ham, unga ответ qaytarmanglar iloji boricha. Oxiri yaxshi bo'lmas ekan. Saxarovada biza. Toshkent shahri Uchtepa tumani jinoyat ishlari bo'yicha sudi O'zbekiston Respublikasi fuqarosi M.Ch ni yollanma askarlikda aybdor deb topib, unga 5 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosini tayinladi. Sud hujjatlariga ko'ra, M.Ch 2016-yilda tirikchilik qilish va pul topish maqsadida Rossiyaga yo'l olgan. U dastlab Orenburgda, keyin esa Rossiyaning turli hududlarida ishlab yurgan. Bir necha yildan so'ng u Moskva shahrida uysizlar uchun mo'ljallangan yotoqxonada yashay boshlagan. Hukmda qayd etilishicha, aynan shu yerda unga Rossiya Mudofaa vazirligi bilan harbiy xizmat shartnomasi tuzish va Ukrainadagi jangovar harakatlarda qatnashish taklif qilingan. Buning evaziga 2,1 million rubl bir martalik to'lov va'da qilingan. Tergov va sud materiallariga ko'ra, M.Ch taklifga rozi bo'lib, Rossiya Mudofaa vazirligi bilan ixtiyoriy ravishda shartnoma imzolagan. U maxsus harbiy tayyorgarlikdan o'tgach, o'qchi lavozimida Rossiya armiyasi tarkibida Ukraina hududiga yuborilgan. Jangovar harakatlar vaqtida dron hujumi oqibatida boshi va yelka qismiga oskolkali jarohat olgan. Sog'aygach esa gospitaldan qochib ketgan va Moskvaga qaytib, turli ishlar bilan shug'ullanib yurgan. 2025-yil noyabr oyida u Rossiyada ro'yxatdan o'tmasdan yashaganligi uchun politsiya tomonidan ushlanib, O'zbekistonga deportatsiya qilingan. 2026-yil yanvar oyida Toshkentga qaytgach, huquqni muhofaza qiluvchi organlar uning avval Rossiya Qurolli Kuchlari safida xizmat qilib, maxsus harbiy operatsiyada ishtirok etganini aniqlagan. M.Chga nisbatan sud guvohlari ko'rsatmalari, ekspertlar xulosalari, fotosuratlar va boshqa dalillarni. Har tomonlama baholab, ayblanuvchining Ukrainadagi qurolli mojaroda moddiy manfaat evaziga ishtirok etgani isbotlangan degan xulosaga keldi. Shu asosda uning harakatlari O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 154-moddasi 1-qismi, yollanma askarlik deb kvalifikatsiya qilindi. Sud hukmiga ko'ra, M.Ch ga nisbatan 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilinib, jazoni umumiy tartibdagi koloniyada o'tash belgilandi. Putin oktyabr oyi boshiga kelib 500 ming kishini safarbarlikka jalb qilishi mumkin. Bu haqda razvedka ma'lumotlariga tayanib Zelenskiy ma'lum qilyapti, Ukraina prezidenti. Ya'ni sentyabrdagi Davlat dumasiga saylovlardan so'ng bor e'tiborni Putin safarbarlikka qaratadi. To'g'ri, deyapti Putin, ichkarida norozilik ko'p bo'lsada, Zelenskiy aytyapti, ichkarida noroziliklar ko'p bo'lsada, ammo Putinni qo'llab quvvatlovchilar topiladi, 500 mingta muammo emas ular uchun, deyapti. Va bu tajribasizlik oqibatida yana minglab, millionlab oddiy odamlar o'sha frontlarda o'lib ketishiga olib keladi, ammo biz logistika, har xil sanoat, iqtisodiy, boshqa boshqa tomondan bosim o'tkazish va urush iqtisodiyotini kesish orqali biz uni o'sha muzokaralarga qaytarishimiz mumkin, deyapti Zelenskiy va buni ittifoqchilarga murojaat qilyapti bir ma'noda. Va Rossiya ichkarida ham tashabbuslar, boyagi targ'ibotlar boshlanib ketgan o'sha Putinga ishonch bildirish borasida. Masalan, Davlat dumasi spikeri Volodin deganlari "Putin, Rossiya, g'alaba" degan bir balandparvoz endi shiorlar aytyapti. To'g'ri, targ'ibot kerak ular uchun, Rossiya tomonidan olib qaraganda baribir, ammo urushga targ'ibot. Shuni eslatib o'tish kerak. Biz esa ko'ramiz, kuzatamiz vaziyatni, safarbarlik urushni o'zgartira oladimi, yo'qmi. Kanalga obuna bo'ling, kuzating. Amina ilovasi Rossiyaning 11 ta hududida migrantlar uchun majburiy bo'ladi. Ushbu dastur xorijiy fuqarolarning mamlakatga kirishini va ularning keyingi harakatlanishini nazorat qiladi. Ilova vizasiz mamlakatlardan ishga kelayotgan odamlarni migratsiya hisobiga olish va raqamli nazorat qilish uchun yaratilgan. Amina ilovasi orqali migrantlarning geolokatsiyasi Ichki ishlar vazirligiga uzatiladi. Dastur chet el fuqarosining haqiqiy turgan joyi va u ko'rsatgan manzilga mos kelishi yoki kelmasligini avtomatik ravishda tekshiradi. Dastlab ushbu tizim Moskva va Moskva viloyatida ishga tushirilgan edi. Endi u mamlakatning yana 11 ta hududidagi yirik transport, ayniqsa aviatsiya tugunlarida joriy etilmoqda. Agar telefonda Amina ilovasi ishlamasa, bu migratsiya rejimini buzish deb hisoblanishi va muhojir mamlakatdan chiqarib yuborilishi mumkin. Moskva meri Sergey Sobyanin Rossiya chegarasini kesib o'tishda migrantlar barmoq izlari va raqamli fotosuratlar topshirishini ta'kidladi. Bu video Rossiyaga yangi keladiganlarga, уже bu Rossiyaga kelish to'xtatish kerakmi deymanda, уже yetib keldi keladigan joyiga. Shu bitta ikkita причина qiladigan bo'lsa, biz ham ketaveramiz bu Rossiyadan. Bu berayotgan 1000 dollar, 2000 dollar oyligini boshqa yerda ham eplab ishlab topamizda. Bilasizlar, Ukraina bilan hozirda urush ketyapti. Bu yerda birinchi o'rinda shu chegaralarda urush bo'ldi, u ham mayli. Undan keyin Moskva bu shahar joylarga dronlar tushdi, endi u ham mayli. Endi hozirda Wildberries склад larga tushyapti ekan. Kechagina kunuzda ko'rdim, qaranglar, bir haftani ichida ikkita Wildberries склад iga dron tushganda, uni ichida o'zimizni musofirlar nechta bolasi o'lgan, nechtasi jarohatlangan. Endi bu gapim, man nima demoqchiman, bu Rossiyaga kelmoqchi emassiz, odam ko'p joyga borishni keragi yo'q, bir chekka chekka joylarda тихо soqqani qilib ketaverish kerakda. Xullas, shunaqa gaplar. Bu kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, shunaqa живой kontentlar qo'yib boraman.